İnsan qaçan salohiyatidan maksimum foydalanadi? Oxirgi paytlarda rosa ko'p o'yladim shu savol. O'zimni, yaqinlarni, odamlarni kuzatib, tahlil qilib ko'rdim. O'ylab ko'rgansiz, qachon salohiyatsiz oxirgi marta eng ko'p foydalangansiz? Hamma o'zini biladi, nimalarga qodirligini. Kimdir 20% foydalanar, kimdir yarmini, kimdir 100%. Lekin ko'pchilik holatda odamlar kuchini eng ko'p ishlatgan, eng ko'p harakat qilgan holatlari bu. Qachonki hayot uni olib kelib shunday tupikka tiqqanda, qarz botqog'iga botib qolganda, qiyinchiliklar uni ezganda yo jarlikka tushib qolganda, o'sha jarlikdan chiqish uchun tipirchilab odatdagidan ko'proq harakat qilar ekan. Va doimgidan nisbatan ko'proq harakat bo'lganda natija ham doimiy bo'lmaydi. Bir ajoyib gap bor. Yirt ko'paysa, borit ham ko'payadi degan. Yirt deb odamni kundalik vazifasiga aytadi. Qiladigan. U agar ko'payadigan bo'lsa, vorid deb unga beriladigan baraka, natija, fayz, futuhot deydi. Shunaqa narsa. Insonni fayz barakasi erishadigan natijasi ko'payish uchun harakati ham o'zgarishi kerak ekan. Doimiy bir xil ish qilib kelgan odam doimiy bir xil natija olishga mahkum. Shuning uchun deng, xo'p. Demak, biz hozir salohiyatimizdan yana ham ko'proq foydalanishimiz uchun o'sha boshimiz yana devorga olib kelib urilish shartmi? Oqil odam buni kutib o'tirmaydi. Oqil inson ayni talabchan bo'ladi o'ziga nisbatan va o'sha plankani sal ko'tarish haqida o'ylab ko'radi. Hayotimiz yaxshi kunida ham hammasi joy-joyida bo'lib turgan holatida buni yechimi bormi? Bor. Nima qilish kerak? Inson o'ziga qo'yadigan talablarini tartiblashtirib yozib qo'yish kerak. Budjet tashkilotlarida masalan yillik reja bo'ladi. Qilinadigan byudjet yuqori tashkilotdan pul so'ralganda xarajatlar smetasini so'rashadi. Ya'ni bir yillik siz nimalarga sarflashingiz kerak bo'lgan hujjatni berishingiz kerak. Asosiy bo'ladigan bo'lsa doimgidan ko'proq pul beriladi. Xuddi shunaqa inson ham o'zi qiladigan ishlarini sun'iy ravishda ko'tarib olish kerak. O'zi erishmoqchi bo'lgan natijasini sun'iy ravishda yozib ko'tarish kerak. Men boy bo'lganim uchun ko'p ehson qilmayman. Men ko'p ehson qilganim uchun boyman degan gap bor edi. Yoki men boy bo'lganim uchun ko'p haq to'lamayman jamoamga. Men jamoamga ko'p haq to'laganim uchun boyman. Ya'ni e'tibor berganmiz hayotimizda daromadimiz oshsa, xarajatimiz ham shunga mos ravishda oshib kelgan. Va teskarisi, xarajatimiz oshsa, shunga yarasha Xudoyim yetkizganiga qarang, daromadimiz ham oshgan. O'ng tush, tush o'ng bo'lmasa o'xshaydi. Demak, yo daromaddan kelasiz, yo xarajatdan kelasiz. Quvvat ham, natija ham qilinadigan ishlardan xuddi shunaqa. Qiladigan ishingiz konkret bo'lmasa, sizning quvvatingiz ham o'shinga yarasha ajralmaydi. Yakshanba kuni ko'pchilik ko'p uxlaydi. To'g'rimi? Odatdagidan ko'p uxlaydi. Chunki aniq yakshanba uchun qilinadigan reja yoki rejim yo'q. Masal uchun, oddiy kuni talaba ertalab soat 9 da darsi bor. Uydan yoki talaba yotoqxonasidan chiqib kelyapti keyin uzoq bir tanishini ko'rib qoldi sinfdoshida. Bir piyola choy ichaylik soat 8 yarim desa. Bir mehmon qiladi. Nima deydi? Yo'q, men borishim kerak. Qayerga? Universitetga. Chunki uni aniq qiladigan ishi bor. Vaqtiga nisbatan juda ko'p narsalarga nisbatan talabchan bo'ladi, o'ziga nisbatan qizg'inchiqroq bo'ladi. Egoistga yo'ymaylik. Chunki maqsad yo'q odam maqsadi borlarga xizmat qiladi. Agar o'sha taklifni yakshanba kuni ertalab berganda, yakshanba kuni ertalab xuddi shu ssenariy ko'chada chiqib, o'zi ham bilmaydi nimaga aylanib yuribdi, bemaqsad shunda tanishini ko'rib qoldi, bir mehmon qilay, boshiga ketib kelib ketiladi. Ko'ryapsizmi, hayotda ayni shunaqa sinfdoshimiz qaysi bu ko'chma ma'noda majoziy. Qancha-qancha sinfdoshimiz ko'rinishda keladigan narsalar, ishlar, lag'u na bir dunyomizga, na oxiratimizga foydasi bo'ladigan narsalar borki, konkret maqsadimiz yo'qligidan og'ib ketyapmiz. Muvaffaqiyat bitta narsaga muntazam agressiv harakatdadir. O'shaning uchun bizda sarflashimiz mumkin bo'lgan 3 ta narsa bor. Bu vaqt, bu energiya, bu pul. Mana shu 3 ta narsamizni bitta tomonga yo'naltirish o'rganaylik. Quyoshda vodorod kelyga aylanadi, juda ham katta miqdorda issiqlik chiqadi. Hozir shundoq quyoshga qaraydigan bo'lsam, meni kuydirmaydi. 150 million kilometr. O'rtadagi masofa 8 daqiqadan ziyodroq vaqtda bitta nur yetib keladi. Shuncha quyosh issiq bo'lsa ham meni kuydirmadi. Nimaga? Chunki uni nuri sochiladi. Bo'lib ham ozon qatlamiga kelib yana sinadi. Lekin teparoqqa sal kattaroq bir lupa qo'yib, bitta joyga yig'adigan bo'lsak, u nurlarni u yondiradi.
Bugünkü aytilishi kerak bo'lgan asosiy message deymizmi? Gapimiz loopage topping. Diqqatingizni bir joyga jamlang va yondiring. Shuni aytmoqchi edim, rahmat.